Assalomu alaykum. Rahmat. Somsalarimiz bormi? Somsa bor. Menga kassiyani to'g'ri kerak. Yo'q, unaqa somsa yo'q, faqat go'shtli somsalar bor bizada. Aniq yo'qmi? Aniq yo'q. Aniq yo'qmi? Aniq faqat go'shtli somsa bor. Aniq yo'qmi? Aniq. Rahmat. Somsalarimiz bormi? Somsa tugab qoldi. Menga kartoshkalarim to'g'ri kerak edi. Barchasi tugab qoldi deyapman, tushunmayapsizmi? Mana bu tugagani uchun. Keling aka. Assalomu alaykum. Keling. Aka, tayyor qilib qo'ydim somsalarni. Kartoshkali, go'shtli, qovoqli, hammasidan bor, tovuqli. Keling aka, keling. Yo'q aka. Menga grill kerak, tovuq. Aka, grill yo'q ekan. Ba'zi foydasi yo'q ekan, baribir ekansiz. Xafa bo'lmaysiz mandan. Qilamiz. Bizning manzilimiz Mirzo Ulug'bek. Ya'ni kabelni zavoddan o'tganda havas do'konni ro'parasida. Kelib qolasizlar azizlar. Kelasizlar azizlar, kutamiz. Milliy taomlar sizni kutmoqda. Kutmoqda.